Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli do'stlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Suhrob, siz Samarqand uylar kanalini kuzatyapsiz. Do'stlar, bugun sizlarga biznes uchun tayyor binoni ko'rsatib beramiz. Bu binomiz ijaraga beriladi. Samarqand shahar markazida joylashgan 140 metr kvadratga ega 2 etajlik, ya'ni podval qismi ham bor. Hozir shuni joylashgan joyini ko'rsatib o'tamiz. Demak, mana ko'rib turganlaringizdek, binomiz mana shunday ko'rinishda. Fasad qismlari oblisovka bo'lgan, oynalar qilingan, eshiklar stiklanni oynadan. Buni podval qismi ham bor, qo'shib beriladi. Bu ijaraga topshiriladi. Demak, bu yerda joylashgan joyi bu Registondan sal kelganda, bu tomonimiz Registon. Mansur shashlik bor bu yerda. Mansur shashlikka yetmasdan bo'ladi. Mana bu tomonimiz Mansur shashlik. Shundoqqina Mansur shashlikni hamsiyasi desak bo'ladi. Yo'lni usti. Keyin bu yerda magazinlar bor. Mana avtovekullar bor, velosiped sotadigan, o'yinchoqlar sotadigan, desk igrushka sotadigan magazinlar bor. Shularni qatorida joylashgan mana shu. Hozir kirib ichkarisini ko'ramiz. Qani ketdik. Do'stlar, mana shu yerdan kirish zinasi bo'lyapti. Demak, sokullar granit qilingan. Mana bu lestnitsasi zinasi. Mana shu binosi bo'lyapti. Buni tagida ham xuddi shu 70 kvadrat buyur, obshi maydoni, pastda ham 70 kvadrat bino bor. U ham qo'shib beriladi. Demak, bu yerda tepli pol sistemasi qilingan, remontlarini aytib o'tamiz. Kafilda, oyoqdagilar, devorlar, kosmetika, MDF materialdan afshipka qilingan. Xullas, lube turdagi biznes uchun tayyor ishlatish uchun. Agar biznesmenlarimiz joy qidirayotgan bo'lsa, mana marhamat, juda ham yaxshi joy, joylashgan joyi, lokatsiyasi shundoqqina Glavniy ko'chaning ustida joylashgan. Demak, bu yerda kladovka va sanuzel uchun joy ham bor, shundaymi? Mana shu yerda bo'lish kerak, adashmasam. Bu yerda kotelimiz joylashgan, suv topli pol sistemalari o'rnatilgan. Mana bu yerda ham bitta yana xona bor. Kotellarimiz mana shu joyda joylashgan. Sanuzel mana shu yerda bo'lsa kerak, adashmasam. Tak. Xo'p, do'stlar. Oynalar mana panoramik qilingan, juda ham katta derazalar qo'yilgan. Bu yerda agar magazin ochmoqchi bo'lsangiz, hamma tovarlaringiz ko'rinib turadi. Xaridorlar uchun, tashqaridagilar uchun. Bu yerdan magazin, elektrokafe yoki uchovni center har xil turdagi, xullas, luba biznesga to'g'ri keladigan joy. Hozir podval qismini ko'ramiz. Marhamat, podval qismini ham ko'raylik. Podval qismiga mana shu joydan kiramiz. Zinaning tagidan. Do'stlar, podval qismiga kirish joyi mana shu joydan, bitta yaqinroq ko'rsatasiz. Mana shu podvalga kirish eshigi bo'ladi. Banaroq qilib ko'rsating. Hozirroq chala ishlari qolgan ekan. Biz ichkaridan kirib, sizlarga hozir podvalni ham ko'rsatib o'tamiz. Demak, do'stlar, podvalga tushdik. Podvali polnisida devorlar MDF bilan obshivka bo'lgan, oyoqdagilar bu yerda ham kafilda tepli pol bor, issiq pol sistemasi qilingan. Polni elektromontajlar bo'lgan. Bu yerda ham xuddi tepadagidek 70 metr kvadrat joy bor. Bu yerda mana skvat qilib foydalanish mumkin. Agar kim kafe qilmoqchi bo'lsa yoki restoran yoki qaysidir ovqatlanish oshxona qilmoqchi bo'lsa, mana shu joy juda ham to'g'ri keladi. Mana podvalda ham joy bor, tepada ham joy bor. Demak, umumiy maydoni 140 metr kvadrat. Manzil yana bir bor eslatib o'taman. Pinjaketskiy ko'chasi, Mo'ljal Mansur shashlik, Registondan o'tgandan keyin chap qo'lda joylashgan binomiz. Eshik mana podval eshigi, boya tashqaridan ko'rsatdik, hozir mana ochib ko'rsataman. Mana podvalga kirish joyi. Xo'p, do'stlar, mulk egalarining telefon nomeri ekranda bor. Bemalol telefon qilib murojaat qilasizlar, narxlarini telefon orqali gaplashib olasizlar. Kim olib ishlatmoqchi, biznes boshlamoqchi bo'lsa, marhamat, tayyor joy. Biznes boshlamoqchi bo'lganlarga ishlariga omad tilaymiz. Videoni albatta do'stlaringiz bilan ulashing. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videoga bir dona like bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling. Hammaga katta rahmat.